Yoruldu. Videoya mı hazır yaptı? Aha. Ama sen kurt bilir misin? Mesela kurdum. Ha, algoritm zor değil mi? Ali, adil bir gün mesela zit yapsın. Ha ha. Yani yaratmazsan. Ha, yok. Ha, onu kurmak kavramı. Ha, kurmadınız mı? Ha, nereginde bitti bölüm tükettim de nereginde. Ha, coding JS'ten mi? Hazır geç. Ha. Ha, bu satır ağıydı. Ben o büyüge. Ha, kursu benim ha. Ya bu bir... Özgür kaçmazsan. Ben is? Uzgar uç açmazsan kılıç kira gidi, bilasın mı? Uzgar uç açmazsan mı? Yok ki yenge uzgar uç koşmazsan mı? Yenge uzgar uç açmazsan mı? Yenge pustoy eri açmazsan kılıç kira gidi. Ana kılıç şimdi kılıç kira gidi. Ha ha ha. Hazır. Yani eridi. Ne gibi bir oldu? Eriyle toluk aylam çıkış gerekmez. Yağım geç aylam çıkış buladı. Bütte temp uzgarı çok. Eriyle en iyisini bir koyasın ya. Şimdi eriyle en iyisini... Yarım kaç aylı lan? Yo, uzak arayın. Başıdan bütte, ahırdan bütte onu alıp iki lasın cöyünü anlaştırıp koyar. Eriyle uzun içinde dinamik bu gelin için. Ağzı karayın. Şimdi izlem. Orta zekeleri böldü. Şimdi. Haz büyüdü ne böyle yaptı? Karayın. Mesela. O dipte. Function yazayım. Ne miydi? Fonksiyon namını. My function dipi tamam. Yok ki bu masada. Reverse array deyip koyduk, şimdi çekeyim. Kuladın. Bütte array kabul kılardı, değil mi bu? Namus deyip gittik için. Şimdi karen, boştan ketti. Let i barobar no. I küçükine namustı length ve i plus plus kıladı. Endi namusni lengthgacha aylamaymiz chunki biz boshidan bitta, oxiridan bitta olib ikkalasini almashtirib ketaversak bo'ladi, to'g'rimi? Shuni length taqsim 2 gacha olib ketsak bo'ladi. Endi bitta let temporary degan o'zgarish ochamiz. Temporary, ya'ni vaqtinchalik degan, to'g'rimi? Temporary. Bunga arrayni array emas, namusni ensini berib ketish kerak bunga. Boshda i 0 1 2 2 va hokazo ketadi. Endi namusni inchisiga nima berib ketsam bo'ladi? Namusni deyman. Namus nuqta length minus 1 minus inchisini berib ketaman. Ya'ni boshda namusni inchisi 0 bo'ladi-ku. Chunki i 0 dan boshlandi, to'g'rimi? Ya'ni namusni inchisi 0 bo'lmaydi, biz bilmaymiz temporariga, ya'ni Array'de birinci, ikinci, üçüncü elementi kiladı, vahur gözü. Şimdi array'nin ahur elementi namusta length minus birincisi bulayar, doğru mu? Azı, çüntürama. Şimdi namusta namus nokta length minus birincisi minus ikincisini temke tenilip gitmek bulayar şurada. Barabar temke tenilip gitmek. Hop, fordan çıkıp gitmemiz ve return namus o'zini qaytadan qaytarib olamiz. Bir ishlatib ko'raylik. Ha, mana buni temporary bo'ladi. To'liq yozib qo'y, temp. Endi funksiyani chaqirsak, console.log reverse array birorta array birorta bo'ladi. Nima deyman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bilsin ha.
Mana 7 6 5 4 3 2 1 teskari bo'lib ko'rasan. Ya'ni qarang, bu yerda nima bo'lyapti? Namusda ensi boshda. Nima bo'ldi? Kelyapti masalan, deb aytib ko'ramiz. Boshda bu yerga temporariga namusda ensi 1 keldi. Namus ensi 1 keldi. Endi mana bu yerga e'tibor bersak, namus nuqta lengz minus birinchisi minus ensi nima bo'ladi? Qarang. E 0 bo'ldimi? Namusda e 0. Namus nuqta lengz minus birinchisi. Bu 0 ga teng. Oxirgi, ya'ni oxirgi elementni oladi, to'g'rimi? 7 ga teng bo'ladi. Endi ensi boshda 1 edi, to'g'rimi? Ya'ni bu 1 degani namusning ensi bu birinchi edi. Endi namusning ensisiga birinchisini oxirgisiga tenglab ketyapman men. Ana minus edi, nimaga qo'ydik hozir? Chunki biz men boshidan ham yurib ketyapman, orqasidan ham yurib ketyapman-da. Qarang, nima bo'ladi? Temporary hozir 1 bo'lib turibdi, to'g'rimi? Bu arrayning birinchi elementi. Endi men namusni hozir ensisiga 7 ni tenglab qo'ydim. Hozir namusning ensisi bu i 0 bo'lgani uchun namusning ensisi hozir namusning 0 ensisi 7 ga teng bo'lib qoldi birinchi yurganimizda. Endi arrayning oxirgi elementini almashtirib qo'yapman. Temporaryga, ya'ni temporary boshda arrayning birinchi elementi edi. Xuddi shu tarzda ketyapti. Hozir 1 bilan 7 ni joyini almashtirib qo'ydim men. Tushundingiz? Hozir biz masalan shartida eng kattasidan boshlaymiz. Ana indeks eng kattasidan boshlab ana qilishimiz kerak-da. To'g'ri. Yo, qarang. 7 bilan 1 ni almashtirib qo'yamiz, 6 bilan 2 ni almashtirib qo'yamiz. Va hokazo 3 bilan 5 oxirida bitta qolar o'rtada o'tiradi. Tushunasan? Endi masalan shartida ana qada boshlash kerak. Indeksi eng kattasi birinchi kelaveradi. Yo'q, indeksga qarashingiz ham shart emas. Masalan, nima desa bo'ladi? Ha, o'zi indeks masalan bu 1 2 3 4 5 bo'lmasligi mumkin. Masalan 12, 5, 6, 4 bo'lish, 3 bo'lib qolishi mumkin. Ha, mana shunaqa ko'raylik. Mana 3, 6, 5 orqadan kelyapti. Ha, bo'ldi. Ha. Ya'ni deb aytib ko'rsangiz, hozir arrayning birinchi elementi kelyapti bu yerdan i 0 bo'lganda 1 ni olyapti, to'g'rimi? Vaqtinchalik temporary degan o'zgarishiga saqlab qo'ydim. Endi namusning ensisini temporaryga saqlagandan keyin namusning ensisini o'zi boshda i 0 bo'lganda namus nuqta lengz minus 1 minus i edi. I 0 bo'lgani uchun namusning lengz minus 1 qoladi, bu oxirgi elementga teng. Endi men bu yerda i 0 bo'lgani uchun arrayning birinchi elementini oxiriga tenglab qo'ydim. Endi arrayning oxirgi elementini temporary, ya'ni arrayning birinchi elementiga tenglab qo'ydim. Endi i 1 bo'ladi bu yerda. Masalan, i boshda 0 bo'ldi, keyin 1 bo'ladi, keyin 2 bo'ladi, hokazo namusda lengz taqsim 2 gacha aylanadi. Endi qarang, bu yerda birinchi 1 bilan 7 almashadi turishi. 1 bilan 7, keyin 2 bilan 6 va hokazo shunaqa ketyapti, to'g'rimi? Bu JavaScriptda array dinamik bo'lgani uchun shunaqa qilib yozsak bo'ladi. Turgan joyda hozir elementlarni almashtirib qo'yapmiz teskari. Bu eng optimal variant shekilli. Shunaqa desam bo'ladi. Ha, bir pusta array ochmadik-da biz. Masalan, chunki anaqa ham bo'ldi-ku, array oxirigacha aylanmadik-da, yarmigacha aylandik. Ha, endi oxirigacha aylanish shart emas-da o'zi. Oxirigacha aylanish o'zi xato yo'l. Chunki biz yarmigacha aylanib, o'sha joyda boshi bilan oxirini shunday almashtirib ketyapmiz. Hozir debat qilganga tushundingizmi yoki yo'qmi? Yana bitta ko'rsatib beraman. 2 bo'lgan holatda. Tushundim. Masalan, bunaqa yozmasdan shunchaki return namus.reverse deb ketsak ham bo'ladi. Bir xil variant chiqadi. Mana. Bir xil, to'g'rimi? 3, 6, 5, 12 orqadan. Tayyor metodi bu. Shu yozibdimi o'zi?
Ana shunaqa narsalarda JavaScript o'zi yaratgan metodlar har doim eng optimalroq yechim qilishga harakat qiladi. Yoki bo'lmasa kechagidek e barobar nam nuqta length minus 1 e katta yoki teng 0 e minus minus deb ketsak bo'ladi va new arg'a nuqta push deyman. Nima deyman? Namusni insi deyman va oxirida new-ni qaytarib yuborsak bo'ladi. Bir xil. Mana o'sha natija. Ko'ryapsan? Lekin bu yerda yangi array sazat qilyapmiz, keyin uni ichiga push qilib yuboryapmiz. Uchalasi bir xil narsa. Faqat birinchi algoritmda faqat nima qildik? Yangi pusta array ochmadik. Arrayni yarmigacha aylanib chiqib, o'zi teskasini olyapmiz. Ha. Bu yangi array ochmaslikni yaxshi tomoni xotiradan kamroq joy olish maqsadmi? Ha, shunday keyin siklni ham kamroq yuboramizki bunga nisbatan. Bunda to'liq sikl aylanyapmiz. Unda yarmiga. Ha. Ha. Qaytarsak buni. Algoritmda ko'proq yetishdan maqsad shu xotira va tezlikka qaratilgan bo'ladi. Ya'ni qancha tez va qancha kam xotira joyini hisoblansa shuncha yaxshi bo'ladi. Shunday, ha. Mana bu yerda for. Aha. Ha, nima demoqchisiz? Ha, bundan boshqa anaqa masala bor. Masala emas, savol. Git copy shallow copy la bor-ku. Ha. Shallow copy da yaxshi tomoni bitta yashikiga murojaat qiladi. Ha. Ya'ni xotirada ko'p joy o'qolmaydi, shunaqa desa ham bo'ladi. Ya'ni shunaqa desa bo'ladi, shallow copy tezroq ishlaydi. Jason senga foydasi. Ha, tezroq ishlaydi, o'sha. Ha, lekin o'zi backenddan keladigan ma'lumotlar ichma-ich nesib bo'lib ketganda o'zi Jason stringga foyda foydalanish kerak. Çünkü shallow copy o'qimaydi o'zi. Ikkita bo'ldimi? Ichma-ich obyek shu tomoni bor. Demoqchimanki, shallow copy nimaga kerak? Deb o'ylasam, bu kerak bo'lgan joyda o'sha har birta klon qilgan vaqtda, masalan, obyektlar ko'p, katta, kichik bo'lishi mumkin, juda katta bo'ladigan bo'lsa, klon qilgan vaqtda ikkita klon qilsa, ikkita joy o'g'irlaydi. Ya'ni ikki karra ko'proq. Ushani maqsadi oldini olish maqsadida shallow copylar o'ylab topilgan bo'lsa kerak. Hozir aytaman aniqini. Endi ES6 yangi sintaks chiqdi-ku. Ha, bir qancha metodlar o'qirdi-ku. Aha. Endi buni olib chiqqanimiz eski metodlarga nisbatan yaratgan metodlar anchagina tez ishlaydi. ECMAScript 6 da yaratilgan yangi kirib kelgan metodlar, funksiyalar. Aha. Xo'p, bugun qarang. Nimalarni ko'ramiz? Bugun obyektlar haqida gaplashamiz. Aha. Ya'ni mana bu metodlar ko'rgansizmi yo'qmi? Obyektga value enter create assign cell phrase. Assign deb bilaman, create deb bilaman. Value keylar. Taxminan bilan. Create mi? Yangi obyekt yaratdi. Assign obyektni copy qiladi. Cell bor, phrase bor. Obyektni muzlatish degan narsa ham bor bilsangiz. Ha, bilmas ekan ular. Ha, hozir ko'ramiz. Mana bu narsani screen qilib qo'yaman sizga. Ha, shu joyimizda. Ha, mana shu joyni. Fayl qilib tashlab olsak zo'r bo'ladi. Ha, screen qo'yingmi o'zingiz? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Xo'p.
Ha, bo'ldi men boshqa yerda sotman. Demak. Bu masa buni o'chirib tashlayman. Xo'p. Masalan, biz bitta obyekt yarataylik. Konstanta. Name bo'lsa, obyekt nomi emas ki. User degan obyekt bo'lsa. Josh bo'la qolsin. Job. Bekken deb olib. Hop, yana nimalar bo'lsin? Age bo'lsin, masalan. Hey, yigirma bo'lsin, occupation. Hop. Location bo'lsin. Yana nimasi bo'lsin? Location. Yoki hop, location. Hamani city bo'la qolsin. City Tashkent. Bo'la qolsin. Endi user'ni chaqirsam mana obyekt kelyapti menga. Endi qarang. Xo'p. Shu joyda agar global obyektga murojaat qilaman, uni keys degan metodi bor. Ko'rgan, bilasizmi yo'qmi? User'ni bersam. Menga keylar bo'yicha keylarni qaytarib beradi. Name, job, age, city. Yoki bu yerda qanaqa keylarini RV qilib qaytarib beradi. Hozir bu yerda funksiya yozsak. Funksiyani oddiy ko'rinishda yozaverdik. Get full name bo'la qolsin. console.log full emas, get name deb qo'yaylik shuni. Get name. Console.log deyman. Nima deyman? Zisni ichidagi name deyman, to'g'rimi? Mana. Ya'ni keylarni qaytarib beradi, ko'ryapsan? Demak, obyektni keys degan metodi objektni keylarini array funksiyali key yo'q edi-ku. Endi olyaptilar uni ham. Endi olyapti. Ha. Qaytarib beradi. Endi qarang. Shu joyda console.log deyman. Object.value. Endi bunga yana yuzini berasan, nima qaytaradi menga? Key user. Qarang, Josh backend developer 2020 Tashkent function. Oxirida funksiyani bitta array ko'rinishida qaytarib beryapti. Function get name degan. Ko'ryapsan? Ya'ni objectni obyektni valyularini ham qaytarib berar ekan bu. Endi qarang, yana bitta metod bor. Xo'p. console.log enterprise degan. Enterprise nima degan o'zi? Butun bir degani. Qarang, qanaqa ko'rinishda qaytarib berdi. Mana buni boshda ikkitani kommentga olib qo'yaman. Endi bir diqqatni qarang. Qanaqa ko'rinishda qaytarib beryapti. Ko'rdingizmi? Qanaqa ko'rinishda bo'ldi? Polni qaytaryapti-da, polni bitta arrayga sol, har bitta key value. Adenli array-lar ichida key value qilib
Aytarım. Yani Kiyya valüsi ya. RD elementi bo'lyapti. Ha, bitta katta arrayda har bitta tiva valyuni ham alohida bitta array qilib bizga qaytarib beryapti, ko'rdingiz-a? Ha. Xo'p, shunday. Ya'ni adashmasam, xo'p. Hozir mana bu narsani from entries degan metodi ham bor edi. Aha. Ko'rgansizmi yoki yo'qmi? Yo'q. Bunga yana userni berib yuborsam, qarang. Menga error qaytaryapti, ya'ni iterable bo'lmadi deyapti. Endi qarang. Xo'p. Mana bu joyda buni bitta o'zgaruvchi olaylik. Buni ham o'chiraman. Let new user diye bir uzgarçı yok böyle. Şimdi console.log new user desem. Bana şu konuşta kaydır yaptı. Şimdi obyektin from enterize diye metodu var. Yani burada object.fromEntry degan metodi bor. Hozir shuni tushuntirib o'taman sizga. Ovozim boryaptimi? Meni internet uncha ishlamay qolmagandi. Ha, kelyapti. Console.log object new entries nimaga new user qoldi entries deyman qarang nima qabul qiladi bunga new userni bersam bunga iterable bo'ladigan narsa kelguncha qarang qanaqa chiqib qoldi qarang bular indekslari bilan qaytardi. Bunu uçurup koyalım. Null name of developer 1 job backend developer 2 age 20 3 city Tashkent 4 get name function. Yani indekslerden çıkarıp bir yaptı bize. Bize gel. Şimdi daha bu ne? Xo'p, hozir bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Mapni bilasan? Arraydagi mapmi? Yo'q, yo'q, arraydagi emas. Obyektdagi. Hozir buni o'chirib qo'yaylik. Obyektga o'xshaydi u ham. Ya'ni qanaqa? Masalan, constant map barobar new map deb yoziladi. Ya'ni mapdan entry olinadi. Class degan uchun. Nima qiladi? Nima qilgan uchun? Endi qarang. Map oldim-ku. Mapga nuqta set degan metodi bor. Bu mapni o'ziniki, bu ham ekmas kirib oldida kirib kelgan. Masalan, a ga 1 deb birorta qiymat tayinlashim mumkin yoki b ga 2 deb qiymat tayinlashim mumkin bunga. Endi qarang. Console.log map deb chaqirsam buni qarang qanday natija chiqadi menga. Obyekt qo'yaryapti, shunda to'g'rimi? Ha, a1 masalan set degan metodni o'rnatib beradi. Map.set masalan b ga 3 deb berib qo'ysam, qiymat tayinlayapti buni bunga. Mana.
Qarang, birga 2 berdim, birga 3 berdim, oxirgi qiymatni olyapti. Ko'ryapsan? Ya'ni Ha. Sizga 3 berdim, endi mana 1 2 3 bo'ldi. Endi biror-bir qiymatni olmoqchi bo'lsam, masalan, console.log deyman, map.get deyman, qaysi qiymatni olmoqchiman? Masalan, A ni qiymatni olmoqchiman. Yoki B ni qiymatini olmoqchiman. 2 degan natija chiqadi, ko'ryapsan? Hozir. Ovozim bo'ryaptimi? Ha, kelyapti hozir. Gap. Ya, gap. Xuddi obyektda, masalan, sini olmoqchi bo'lsam, obyektga o'xshab ketadi. Ya'ni map bilan obyektlikning bir-biridan farqlari bor, lekin ikkalasi ham, ya'ni key value sifatida qiymatlarni saqlaydi. Mana ko'ryapsan? Mapda nima o'z obyektdan map degan narsa. Xo'sh, shuni mana ma'lumotni olsangiz bo'ladi. ECMAScript oldida kirib kelganman. Masalan, aniq qiymatni olib berdingsan, mana 1 degan natija chiqyapti. Ya'ni bu yerga ham eshitaman. New map degani bu nima? O'zi klassmi, obyektmi? Klass bo'lgancha instance olyapti. Aha. Endi buni get degan metodi bor. Get degan metodi bor. Set degan qiymat yozasiz, get bilan ma'lumotni olasiz. Xuddi getda setga o'xshaydi. Aha. Endi shunaqa metodi bor, console.log metdi nuqta size'ni ham olishingiz mumkin. O'lchami hozir necha bo'ladi? 4 bo'ladi, to'g'rimi? Mana dana qiymati ham 4, buni o'chirib turamiz. Size'ni hisoblasangiz mana 4 degan natija chiqadi. Ko'rdingizmi? Chunki console.log met desa haqiqatdan ham size'ni 4 ga tengda. Ixtiyoriy nom berishingiz mumkin. Men met deb oldim mana. Obyekt ichida key value sifatida qiymatlarni joylayapti bu yerga. Tushundingizmi? Bular mustahkamlovchi masala bo'lishi kerak. Ha, masalan, birorta endi qarang. Xo'p. Console.log object entries map deyman. Yuqoridagiga o'chirib qo'yaylik. From entries bu yerga buni o'chirib qo'yaman. Qarang, qanaqa ko'rinishda chiqaryapti. Birinchi map o'zini chiqaradi. Qarang. Console.log map deyman. From entries qildim. Obyekt ko'rinishi o'tib qoldi. Barobar va katta kichiklik belgisi nimani anglatadi? Mapdagimi? Buni aytasizmi? Shunchaki obyektda nuqta bilan saqlanadiku, ikki nuqta. Masalan, let birorta obyekt bo'lsangiz yuqoriga name ikki nuqta josh, job shunaqa, age shunaqa, bu ham o'ziga shunaqa qilib olganda, endi obyektni ajratib turish uchun mana belgini o'ziga nishon qilib olganda, shunaqa tushunishingiz mumkin. Obyektda yuqoriga qarasak, ikki nuqta bilan name'ga ikki nuqta josh shunaqa yozilgan. Buni endi shunaqa qabul qilsangiz bo'ladi. Keyin shunday. Ha, ikkinchisida obyektga aylantirib qo'yaptimi? Ha, shunday. Shunday-da? Shunday. Metto o'zi ECMAScript 6 da kirib kelgan bizga. Shunaqa narsalari bor. Xo'p. Bu
metodni o'zingiz ko'rasiz bo'ladi. Yana bir qancha metodlari bor buni. Asosiylari shularmi? Ha, shunaqa. Set bor, get bor. Setga ma'lumot o'rnatasiz, get qilib olsangiz bo'ladi. Endi buni ham for siklda aylantirsiz bo'ladi. Bir for siklda aylantirib ko'rsataman. Qaysi birini? Metni o'zini. Masalan, qarang. Console.log deyman. Map.key deyman. Ya'ni keylarni menga olib ber deyman. Qarang, keyni o'zini chaqirsam bu funksiya deyapti. Ya'ni metodni o'zini chaqirib qo'ysak, endi keyni bizga qaytarib beradi. Mana. Map ABCD kelyapti keylar, xuddi shunday boya obyektda keylarni chaqirdik-ku. Bu ham shunga o'xshab ketadi. Agar map.value'larni chaqir desam, mana qiymatlari, keyin value'larni chaqirib beradi, ko'rdingizmi? Bu ham obyektga o'xshab ketadi. Xuddi forga o'xshamas. Aynan mana shu map'dan qaylarda foydalanishimiz mumkin. Map'dan shu obyekt bilan bir xil deyarli. Shunaqa saqlasangiz bo'ladi ma'lumotni. Obyektdan qanday ishlatasiz? Xuddi shunday ishlatib ketaverasiz. Faqat bunda qarang, yozilishi sal boshqacha. Shunaqa qiymatdan aylas, obyektdan tashqari. Shunaqa ma'lumot olsangiz bo'ladi. Xuddi for siklga for let element of map.key deb ham sotib ketsangiz bo'ladi. Agar keylarni olmoqchi bo'lsangiz. Va element deb ketsangiz. Mana o'shani bir ketdan chiqarib beraman ABCD. Agar keylarni olmoqchi bo'lsangiz mapda value'larni olmoqchi bo'lsangiz. Obyektga xuddi shunaqa qilsak bo'ladimi? Ya'ni iteratsiya qilishmi? Masalan, keylar bo'yicha array bo'lsa, ha, o'zingiz yasolasiz. Obyektga chaqirsiz bo'ladi-ku. Qarang, for n obyektlar uchun for of array aylanadi o'zingiz. Bo'lmasa, looplarni alohida ko'rsatib beraman. 8 tane 9 tane loop var ki yine map, filter, şunu yok şeyken yani iterasyon yakaladırken. Ola gen alakta tutar bir tanesi. Eğer bütün bütün başlı yani map dozunu aylan çıksızdan bu arada fark ediyoruz ha? Kanak kalıp keyfi oluştu, kanak kalıp value oluştu. Şimdi map keysi, abi keysi o'sha qaysi obyektni aylanmoqchi bo'lsangiz, obyektlarda o'sha obyektni berib qo'yadik ichiga. Bilsiz. Boshda mana userda ko'rdik-ku. Mana obyekt kes userda berganimizda, keyin buni ham bemalol iterasiya qilib bo'ladi. Keylarni olib beradi shunday. Endi qarang. Bizada map bor. Console.log map from interest map dedi, menga yuqorida. Ha, qaraykanmi? Tarixdimi? Ha, interest. Xo'p. Map nuqta interest qilsak bizga nima qaytadi bu? Mana bu ikkita for o'chib turaylik. Buni o'chirib turamiz. Bularni yopib qo'yaylik. Map interest deganimizda nima keldi bizga? Endi qarang. Obyektning ichida A1, B2, C3, D4 chiqyapti, to'g'rimi? Bitta obyekt bor. Obyekt ichida qanaqa ma'lumot saqlayapti, qarang. Ko'rasiz?
Endi o'shani ham for loop aylan qilsak bo'ladi. Masalan, qarang. Hozir bu tepadagi obyektga ham shunaqa interest qilib ko'raylik-chi, farqi nima deydi? Qaysi obyektni? Tepada yana obyektimiz bor edi, mana bu obyekt. Mana shuna. Ha, tepadagi user demi? Ha, user demekti. Şuna aytyapsan, adashmasam. Ha, mana shunaqa. Ha, bu. Sal kattaroq qilay buni. Aha. Mana. Hozir bir xil ekan apa? Yo'q, o'zi bir xil ekan. Faqat array obyekt. Ha. Ko'rdingizmi? Endi, ha, kattasi, eng kattasi unda array bo'lar ekan, unda obyekt bo'lar ekan. Birinchisi, ya'ni mapda eng kattasi, ya'ni map obyekt qaytarar ekan. Shunday, ha. Buni obyekt, bunda shunchaki array ichida yana array ma'lumotlar bor. Ko'rdingizmi? Endi qarang. For deysiz. Masalan, constant yoki constant elik key value of deysiz map.entry deb aylantirsangiz bo'ladi. Xo'p, mana bu narsani o'chirib tashlaylik. Hozir ortiqcha kerak emas. Qarang. console.log nima deyman? Xo'p, bektik ochaman. Key. Keyin keyin dollar belgisi bilan sonra. Aha. Keyin nuqta qo'yaman. Undan keyin dollar belgisi value'ni yozib ketsak bo'ladi. Qanaqa narsa chiqadi? Aylanib chiqamiz endi. Clear qilaman. Ha, prosta chiqarib berib ko'rga o'xshab. Ha, shunaqa aylanib chiqsa bo'ladi. Ko'richga o'xshab. Yo'q, siz bilasiz. Tushunyapsizmi? Ha, tushundim. Shunaqa map degan obyekt bor. Ekmas kirib oldida kirib kelyapman. Xo'p. Ozgina chekkalab ketdik-chi. Map o'chirib tashlayman. Ha. Ana qarasimga oldim chekilik. Bo'lmasa bitta rasmga bo'lay. Tarqasroq qilsak. Ha, terminalni o'chirib turay. Ha. Entry esa o'zi. Oldingizmi? Ha, oldim. Xo'p. Hammasini o'chirib tashlay. Ha. Bu yerdan ketdi, bular kerak emas. Endi obyekt create degan metodi bor. Ishlatganmi yo'qmi? Obyekt yaratyapti. Qarang. Constant user 2 deyman. Barobar. Create degan metod bor. Agar bunga user deb berib yuborsam, endi console log user ekan chaqirsam nima bo'ladi hozir? Qaysi user ekan chaqirsa, user birda qiymatlarni qaytaradi. Aniqmi? Ha. Aniqiga create bilan assign bir xil emas tashdi. Yo, hozir create qildim. Endi qarang, men user ekan chaqirsam menga pulsay avi qaytaryapti. Ha, nimaga? Endi qarang, bitta qiziq tomoni. console.log user 2 ni nuqta name deb chaqirsam, ichida ma'lumot bor lekin. Josh kelyapti. Qayerdan qo'yasan? Nimaga endi bunaqa? Qiziq ajdi. Qarang. Aslida user 2 ning ichida hech narsa yo'q.
Lekin içidagilar bormi? Prototipda beraber. Meda suvi o'tib ketadi. Buni bilish uchun nima qilsak bo'ladi hozir? Xo'p, index HTMLda nima bor ekan? Index HTMLga o'tsak, mana bu eltira qolsam bu. Xo'p, dasturga olib qo'yay buni. Browser decoration asa. Dasturda ko'rsatyapsizmi? Xo'p. Ekranda share qilib. Xo'p, buni index HTML ga o'tamiz. Browser ko'rinyapti sizga? Ha. Live serverda ochib olamiz. Input to'g'rimi? Qanaqadir? Index HTML input yozganmiz. Mana. Ayani qop ketgan ekan. List bor edi-ku. Search qiladigan. Shunga bu sabab qo'ygan ekanman, bo'lib ketdi. Endi qarang. Inspect qilib konsolga o'tsak. Xo'p, dastur. Mana bu narsani olib tashayman. Endi user ekan chiqardim, create qilgandan keyin. Mana ichiga qarasak, mana prototipi bor, to'g'rimi? Buni ichiga qarasam, mana HCT gitname job name degan o'zini narsalar bor. Endi bu prototip kirsam, ichmash prototip kirib ketgan. Meros meros bo'l. Birinchi obyekt prototipi. Birinchi obyektni o'zidan qidiradi. Agar unda bo'lmasa, keyin prototipiga o'tadi. Mana. Obyekt o'zi o'zida yo'q, keyin prototipiga o'tadi. Bu prototipiga kirsa bu narsalar bor. Endi buni o'zini prototipi bor ko'rsak. Ko'ryapsan? Shu obyektni narsalari. Ya'ni obyekt create metodi o'zi o'ylab qarasa to'g'ridan to'g'ri yangi obyekt yaratadi. Keyin o'sha qaysi obyekt bunga kelgan bo'lsa, o'shani prototip prototipida bo'ladi mana ko'rsak. Meros o'tadi to'g'ridan to'g'ri mana ko'rsak. Yangi obyekt yaratildi. Prototipga o'tib ketdi u narsa. Tushundingiz? Smash prototip buni ichida yana prototip bor. Prototip o'zi masalan array yozganmiz. Prototipni olsak arrayga doir bir qancha metodlar bo'ladi. Bunda obyektga doir narsalar bo'ladi. Tushundingizmi buni? Ya'ni o'zidan qidiradi, o'zida bo'lmasa keyin prototipiga o'tadi to'g'ridan to'g'ri. Hozir prototipni ham ko'rib ketamiz keyinroq. Bu shu obyekt create uchun olish kerak edi. Ya'ni yangi bizga obyekt sazat qilib beradi bu narsani o'zi. Agar bunga hech narsa bermasak, user ekan chiqarsak nima bo'ladi? Uncovered. Ana ko'rinmayapti-da. Nima deydi? Editor. Vesper ko'rmayapti sizga? Hop. Ya'ni user'ni o'chirib qo'ydim-da, menda user bor edi-ku. Buni o'chirib qo'yib, terminalda ishga tushirsak ham bo'ladi. Xato beradi. Ya'ni obyektda prototipi faqatgina obyekt bo'lishi mumkin yoki null bo'lishi mumkin, deyapti bu yerda aytya. Agar bu yerga null yozib qo'ysan, xatolik bermayapti. Obyekt keyin uni prototipi ketyapti to'g'ridan to'g'ri. Browserga share qilsam. Mana bunda bo'sh obyekt ketyapti. Hech narsa yo'q. Ko'rdingizmi? Xo'p. Endi yana nimalar bor edi? Assign bor ekan-a? Assign.
Bilsen Masalan, ikkita obyekt yarataylik. Konstanti. Masalan, target bo'lsin. Agar konstanti user 3 deb tipidagi user berursam user 3 chaqirsam-da qanaqa natija chiqadi? Hozir ko'ring. Mana bu yerda qolib ketdi yana. User chiqqan o'zi. Sen kısa yüzü birden çakaladın. Bu Shallow Cookie oluyor. Shallow Cookie o olsaydı bu arada SN alakalıyım. Doğru doğru. Doğru ha? Aha. Ha doğru. Şu Shallow SN alakalı bir Shallow Cookie kılıç ve 3 nokta ne var diyordu? 3 nokta bu lan. Spread operatör. Spread operatör bilan Shallow Cookie kılıçta ne var? Farkı mı? Bir xil ikkalasi. Yozilishda farqi bor xolos mi? Ha, shunday. İki ham shallow copy-ga misol bo'ladi. Xo'p, bunga tushundingiz-a? Ha, tushundim. Xo'p, kommentariyga o'tib ketaman. Endi Obyekt sell degan metodi bor. Masalan, konstantda tipida user bor-ku, to'g'rimi? Mana bu yerda shuni pastga tushirib qo'yaylik ko'rinib turish uchun. User bor, ha? Endi masalan, user nuqta name'ni Ahmadga o'zgartirib qo'ysam ovozim boryapti. Endi user name'ni Ahmadga o'zgartirib qo'ysam Ahmad bo'lib ketdi bu yoq, ha? Endi qarang. Buni o'chiraman. Sellga user deb berib yubordim. Endi user name'ni yana Ahmad qilib ko'rmoqchi bo'laman. Sel degan bo'lgan o'zi. Sel. Qarang, natija qanday bo'ladi? Ha, o'zgaryapti-ku. O'zgardi, ha? Ha. U freeze dedi, muzlatish. Sel, hozir tajimasin. Hop, Seal sotmaq masin de? Seyo. Birinci şakli bol işgirin lakin. Ha, birinci şakli. Muhur eken. Muhurlama eken, değil mi? Ha. Hop. Karayim ne kılamız? Masala. Delete değil mi? Shunaqa narsa bor edi, adashmasam. Ha, bor delete degan narsa. Bu delete metodi nima o'zi bu? Endi obyekt uchun ishlatiladi. Agar hozir username o'chadimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. O'zi bor edi. Ya, o'chib ketdi-ku. Shunaqa qilib o'chirsak bo'ladi menimcha. Masalan, delete user nimasini? Settings'ini ham o'chirib tashlaysiz. Mana uchib ketdi, ha? Qo'yamiz. Nima? Ha. Userdan keyin bo'sh yopib ketdi. Bo'shda, qarang. Ha, xo'p. Endi name bilan setini o'chirib yuborsak o'chib ketyapti, ha, birdan delete ishlaydi. Ha. Endi qarang. Xo'p. Obyekt.sell qildim. Muhrlab qo'yamiz. Menimcha shunaqa ma'noda ketsa kerak. Bo'ldi, bu o'zi muhrlandi. Delete qo'yishdi, menimcha shunaqa edi, adashmasam.
kuramız. Oy. Tamam. Ha, bo'ldi. Shunaqa ekan. Ya'ni muhrlangan narsani o'chirib bo'lmas ekan. O'chirsak bizga error otaveryapti, ko'ryapsan? Muhrlangan narsani o'chirsak bizga xato berib yuboryapti. Ya'ni sell degani o'chirib bo'lmaydi-da, qisqasi. Aha. Shunaqa maqsadda ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni muhrlab qo'yildi bu narsa, endi o'zgartirish kiritsa bo'ladi, lekin birorta bir propertiesini o'chirib bo'lmaydi deb tushunsak bo'lar ekan. Şimdi zaman ne? Hayır şimdi. Hop. En de freeze. İşte ben ne kadar aşk etmez. Freeze diye metodu var. Hop. Sel kette. Bunlar kem işlettiler çekiler diğer mi? Ha no. En, anladım. Çaldı da baba. Ayrıca bu mevdu. Korşu mümkün. Dokumenta çekiler. Ben o kol asma sen. Karın. Object nokta phrase degan metodi bor. Bunga tepadagi user deb yuboramiz. Qaysi user? Buni o'chirib tashlaylik. Mana. Ko'rasan? Endi user nokta age ni barobar 50 qilib qo'ysak va console nokta log user qilsam nima bo'ladi? Ne deyapti? Cannot assign to it only property age of object. Obyektni age'ini, property'sini o'qish mumkin, o'zgartirish, assign qilish mumkin emas. Xo'p, buni shunday o'chirib tashlaymiz. Shu yerda user qilsam, user kelyapti. Ha. User kelyapti bu yerdan. O'zgartirib olmasa ekanda, o'shami? Shunaqa deyapti-ku. Boshqacha esa qila olmaysan deyapti. Agar men userni agent o'zgartirmoqchi bo'lsam, menga error otib turadi. Xo'p. Ya'ni phrase degan faqat returnliga o'tib qolar ekanda, qisqasi aytganda menimcha. Ya'ni faqat o'zgartirish mumkin, o'zgartirish mumkin emas. Write only, return only degan narsa bor-ku, phrase kelganidan keyin bo'ldi o'sha obyekt muzlaydi. Unga o'zgartirish kiritish mumkin emas. O'zgartirmasdan console log age qilib ko'rish foydalanish ham mumkin. Bundan keyinmi? Age 50 ni o'chirib tashlar. Deletman. Yo'q, mana age ni o'chirib tashlagan user console-ga. Şuna ders mi? User. Ha, aşağı. Ha, bu işleri bu. Ha. Mesela kalayım, uçurmak kurusam kan ne buladı? Adile et kurekçi. İşledi mi yok mu? İşlemedi gene, bu muzlatılgen kadar. Red onla geçip koyan. Ket diyor. Ha, işlemedi gene. Red only de fakat okuyor olasız, uzgatır olmayız. Şuna kadar ise. Fakat okuş mümkün, uzgatırış mümkün olmaz. Ki nesil obyektler gelmişlerdi gerek bu? Ha, Hamas geçtiydi. Ha, doğru. Fakat okuyor olasız da. Ha. Çınarlı bu lan bu. Hayır, çınarlı abi. Hop, ne bana kop gitti bize de. Uzi de kana kadar mavzu var mı burada? İlacı bize, obyekte eğer tüketken bize, prototype'de çünkü birisi, şu iki tasını yakışı her zaman kocam. Kurpilasa. Yeterli bular. Yeterli bular. Prototip kuramaz mısın? Prototipler. Ne dedin? Prototipler kuramaz değil mi? Ha, doğru. Hop. Hatta user kalsın koy yani. Hamas opta şey. Onu opta şeyimiz. Hop. Yukarıda ilerim gerekmez.
Şu Türk'ten hazır. Yine karayın. User'da çıkardık. İki de ekranda buradan share kısa buladı mı? Bilmem. Şuna kadar sabah var mı gene? Azı temin kuladık ki. Ana kadar sorup kurayım. İnternette sorup kurayım. Bitti. Gördü bitti alıp yürüyün yaptı. Evet, kontrol et. Tuzka. Tumatik endi. Çünkü notlan, npm notlan işe çoğu yapız, browser'da konuşmayı da pratikte buluşacağım. Kullas karayın. Olmazsa screen. Screen taşıştırın bana. Hazır karayın. Bir de kurt durursan ama varlığını. Aha. Name, job, age, city, git name var kuru. Yine karayın. Aha. Chrome gibi utanız bir yudan. From the share koruma. Chrome kurundu. Ay kurundu. Yine karayın. Bunun için açsam. Age, city, git name, job, name durdu. Yine karasam. Prototip durdu, prototip. Yine. Bunun için açsam. Osha obyektga tegishli bo'lgan funksiya metodda bor, ko'rishingiz mumkin. Ya constructor has own property is prototype of local string. Xullas bir dunyo narsalar bor. Bularning hammasi obyektga tegishli hisoblanadi. To'g'ri? Qaysinga? Obyektga. Obyekt. Ha, tushundim. To'g'ri. Obyektga. Endi qarang. Xo'p. Masalan, yana bu yerda bitta array ochaman. To'g'rimi? Endi console.log namus deyman. Ekranni share qilaman. Ko'ryapsan? Endi buni qarasam 1, 2, 3, 5 prototip çıkardı. Şimdi prototip kursam bir de kursumuz mümkün biz işletedik array'nin başka metodları var. Bana kuru yaptı da. Yani bu prototip içinde turadık nasıl bu? O da obyekt hesablanadı. Doğrudan doğru biz mesela array yok ki obyektten faydalanırsak bu şahane metodlarda doğrudan doğru faydalanıp gitmemiz. Doğru. Mesela şurada yazsak olalı. Bana bu şöyle o zaman. Console. Namus var abi. Namus mıdır? Namus nokta. Length. Var abi üç değil mi? Şimdi 3'te çıkart kurduğunuzda, eride ilim, lengzim 3 geldim. Bana prototip yoksak, bize işletlerde geçerseler, doğrudan doğru, hamması. Yani bu, en katta, ota abiyo kusoblanadı, biz doğrudan doğru bunu metodlama işletemiz uzun oldu. Lekin, mesela, men, hazır bir yılda karasayız, namus eriyemiz var, onun lengz diye metodu var, doğru mu? Prototipidir. Barobar 3 deb yoki 1 deb console.log namusda chiqarsan mana ishlayapti. Ya'ni bitta elementni chiqaradi. Mana prototipida ichini ochib qarasak, haqiqatan length degan metodi bor buni. Bunday qidirsak ko'rishimiz mumkin. Pop, push, reverse, shift, slice, sum, sort to string ye metodlar var qarang. Length degan. Ishqib length bor. Mana bu yerda. Ha. Bu yerdan xohlagan metodni ishlatishingiz mumkin, ya'ni prototip bu ota obyekt hisoblanadi.
doğrudan doğru biz kanaka funksiyaya avek yaratsak doğrudan doğru onun içinde prototipi buladı. Mana ko'ryapsiz. Lekin qarang. Men o'sha namusga qanaqadir masalan summa degan metodni chaqirib qo'ysam, menga error qaytaryapti. Summa is not function deyapti yoki namusni qanaqadir sum degan metodni chaqirsam, sum degan metodi bormi? Lengiz bor edi. Mana 5 chiqyapti. Namusni sum degan metodini chaqirsam, metod emas, endi shunaqa properties bo'lsa, yo'q, mana undefined qaytaryapti, to'g'rimi? Chunki qaytaradi, o'zida bo'lmasa, prototipiga qaraydi. Prototipda ham yo'q bo'lsa, demak, haqiqatan yo'q ekan, undefined qaytaradi. Ya'ni biz ishlatadigan barcha obyekt metodlari yoki boshqa bir propertylari, arraydagi boshqa o'sha o'zining metodlari hammasi prototipda joylashgan bo'ladi, to'g'ridan-to'g'ri. Yani qara. Ya'ni bu prototipni bu ota obyektni tushunishingiz mumkin-da, shunchaki tushunyapsizmi? Siz o'zingiz ham custom prototip yasasiz bo'ladi bundan kelib chiqib. Prototip ota bola vektori emasmi? Otasi-da, chunki biz chunki qanaqadir array hosil qilsak, uning ichida prototipi bilan birga keladi u narsa. Mana ko'rsangiz, mana prototipi bu o'zi bilan birga kelyapti. Biz uni ichida metodlarni ishlatishimiz mumkin. Tushundingizmi? Endi qarang. Xo'p. Mana bu joyga o'tamiz. Konstanta user 1 deyman barobar user deyman. To'g'rimi? Endi hop console.log boya ko'rdik, ha? Agar men console.log user 1 deb chiqarganimda bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Ekranni share qilaman. Hop. Ketdi mana. Menga bo'sh obyekt qaytaryapti, to'g'rimi? İçini açıp karasam, prototip obyekt var, bunu açıp karasam HCT git name, job name ve bunu uzun yana prototipi var, yani prototipi ne sıfıkıtı yapman, alakalı kili yapıyordum. Yani prototipi içim aç geçişi mümkün. Yani karın, bir yılda kanaka kaldısı ruy beri yaptı. Birinchi navbatda, masalan, men user 1 da name ni tekshirsam, birinchi user 1 dan name qidiradi, to'g'rimi? Demak, unda yo'q bo'lsa, uni prototipiga o'tadi. Unda ham yo'q bo'lsa, yana bitta prototip, undan keyingisiga o'tadi. Name bormi yoki yo'qmi? Masalan, mana Josh chiqdi, to'g'rimi? Obyektda o'zida yo'q, lekin uni biz obyekt create ne obyekt yasab oldik. Bu yangi obyekt yasab beradi. Uning lekin prototipida bu ham to'g'ridan to'g'ri mana user bo'lga bu prototipi o'tib qoldi hozir. Ya'ni o'zida yo'q ekan. Bu say obyekt lekin prototipida bu narsa bor. Lekin mana userni o'zini chaqirsak biz hozir Chrome'da turibsan. Ha. Mana bunga qarang. Ya'ni user 1 da chaqiraman. Bunga o'tsam, mana postoy obyekt keldi bizga. Lekin ichini ochib qarasak, prototipi bor. Mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni HCT. Birinchi obyektni o'zidan qidiradi, bo'lmasa, ma'lumotlar prototiplardan qidira boshlaydi. Bu ya'ni bu ota obyekt hisoblanadi. Endi bunda ham bo'lmasa, keyingi prototipiga o'tadi. Mana ko'rishimiz mumkin. Ko'rdingizmi? Shunday ichma-ich nested prototip hosilsa ham bo'ladi. Prototipni o'zi shunchaki ota obyekt deb tushunishingiz mumkin. Uni biz barcha metod funksiyalardan bemalol foydalanishimiz mumkin. JavaScript o'zi prototiplardan tashkil topgan bo'lsangiz. Obyekt. Ha, ota obyekt bo'ladi. Endi qarang.
biz ham o'zimiz masalan xo'p, bu yerda hozir Chrome'da turibsiz-a? Xo'p. Qarang. Console.log user ekranga chiqaman. User chiqardi-a? Endi user'da name'ini çıkaramayın. George çıkayaptı. Endi user'da nokta job'ını çıkaramayın. Backend developer çıkayaptı. Doğru mu? User'da nokta get name degen funksiyası var. Pasifikası gibi de kursiyiz. George'da kaytarayaptı bir an. Endi user'da nokta toString degen metodu var. ToString bu user'da o'zi emas, uni prototipi deb bilsangiz. Obyektda hozir biz ToString'ga metod yaratmadik, to'g'rimi? Bo'lsa, mana obyekt obyektdir. Ya'ni men user'ni chaqirsam, mana bu yerda biz ToString'ga metodi yo'q, lekin biz uni prototipiga kirsak, ToString degan metodi bor bu yerda. Qayerdadir. O'zida bo'lmasa, to'g'ridan to'g'ri otasiga murojaat qiladi prototip. Endi qarang. Agar men userda qanaqadir hello degan metodini chaqirsam, nima deyapti? Userda o'zida ham bu metod yo'q, prototipida ham bu metod yo'q. Demak, bu metod topilmadi degan natija qaytaryapti, to'g'rimi sizga? Ma uncall type error, user hello is not a function. Ya'ni bunaqa funksiya yo'q. Tushundingizmi? Endi biz bunu custom yasasak bo'ladi. Yasa ko'ramiz bitta. Ha, tushunyapsizmi o'zi o'zingiz ham? Ha, men tushundim. Yo, savollar bormi qanaqadir? Ha, savol yo'q. Qarang. Object o'zgargan edi. Ha, prototype biz qanaqa metod yasamoqchi edik. Masalan, say. Ya, toString o'zi bor-ku, say hello degan metod yasashimiz kerak. Barobar bitta funksiya bo'lsa va nima chiqardin? Console.log vektorda yozaman. Salom deyman. Dollar belgisi. Nima deyman? Zestni ichidagi name deb yozib qo'ysam bo'ladi. Endi qarang. Tushundingizmi bunga? Endi biz ham o'zimiz prototipimizda say hello degan metod chiqardi, endi qarab turing. Xo'p. Birinchi user o'zini chaqiraman. Endi user ichida say hello. Qarang, pastkasiga beryapti-a? Ketdi mana. Salom Josh deyapti. Tushundingiz-a? Biz qarang, yangi o'zimizni custom metodimiz yaratdik hozir. Mana. Salom Josh. Buni ichini ochib qarasak, masalan, user deyman. Endi ichini ochib qarayman. Prototipiga kirsam, qarang, mana bu xuddi pastdagi funksiyalarga o'xshab, o'zimizni funksiyamiz yozib qo'ydik bu yerga. Say hello degan funksiya turibdi, ko'rasiz-a? Tushundingiz-a nima bo'layotganini? Ha, qaraqa editordan ko'rdingiz, qanday yozib qo'yganingiz boshqa. Ha, browserga o'tayman. VS Code-ga. Ha, VS Code. Mana, o'zimizda custom metod yaratdik. Say hello. Ya'ni obyektdan keyin prototype qo'shsak, prototype qo'shmasak, o'sha obyektni funksiyasi bo'lib qoladi. Shunaqa metod bo'lib qoladi. Qarang, bu obyekt global obyekt, prototype say hello degan metod yaratdi. Console.log zest ichidagi name, salom zest ichidagi name deb qo'ydim. Aha. Ya'ni zest bu obyektga murojaat qiladi, bu obyekt ichida name bor, buni name'ini olib beradi bizga, tushundingiz-a? Endi obyekt prototype say hello function console.log this name. Nimaga unga murojaat qiladi? Userga qanday bog'lanyapti?
obyektdan qidiradi name degan property. Global obyekt bor, unda name degan propertisi bor. Izlashda ichida name o'sha obyektdan qidirib bizga qaytarib beradi. Qaysi obyektdan qidiradi? Umuman katta global obyektdan name'ni qidiradi. Masalan, window'dan qidiradimi? Ha, shunaqa tez bo'ladi, shunday. Keyin undan keyin window'dan keyin Zestlandim global obyektda. Shundan name'ni qidiradi. Masalan, men job desam bu yerga, jobini salon job desam, endi qarang. Share qilaman. Job chiqarmadimi? Ha, bizni chaqirmadi-ku hali. Qanday chaqiradik? User deyman, user keldi. Userni say hello degan metodi bor. Mana chaqirsam buni. Enter bosaman. Salon backend developer chiqadi. Tushundingizmi? Endi qarang. Xo'p. Biz shunaqangi metod yaratishimiz kerak. Shunaqa bitta metod yaratishimiz kerak. O'sha masalan array bu arrayda yaratishimiz kerak. O'sha masalan arrayda o'zini bir qancha metodlari bor. Let names desam barobar 1 2 3 4 5 desam new r barobar names nuqta map degan metodi bor. Array bilasan? Yangi array qaytarar item barobar item ko'paytiramiz 2 desam hamma elementni 2 ga ko'paytirib qaytarib beradi bizga. console.log new r deyman. New r. Mana. Ko'rasiz-a, ekranga chiqarsam new r is not defined. Nima uchun unaqa dedi? Chunki new r'da esan. Qani shekli? Namusda map qildik. Item kelyapti. Item ko'paytiruv 2 dedik. Bunda let qolib ketgani uchun edi. Ha, shuna. Ko'ryapsan? Endi, aha. Bizda shunaqa shunga o'xshash proto funksiya yozsak bo'ladimi? Prototip orqali. Ha, masalan, qanday bitta funksiya yozib ko'ramiz. Bunga tushundingiz-a, map degan metodi bor. Endi biz arrayda yozmoqchi bo'lsak, array.proto prototype.sum degan bitta metod bo'lsin. Barobar function o'ziga qanaqadir names oladi. To'g'rimi? Endi qarang. For let element of names deyman. Array aylanib chiqyapman. Va yuqorida bitta o'zgaruvchi ochib qo'yaman. Let sum barobar 0 deyman. Endi xo'p, bu yerga sum plus barobar har bir elementni qo'shib bor deyman va return element deyman. Ya'ni bitta sum degan funksiya yaratdim. Bitta array qabul qiladi. O'sha arrayni ichidagi elementlarni yig'insin, bizga chiqarib beradi. Tushunyapsan? Ha, tushundim. Masalan, console.log deyman. Array.prototype sum deb ichiga qanaqadir bitta array berasan. Element emas, bu yerda sumni qaytarib yuborish kerak, adashib ketibmiz. Mana bu sum deb qo'yaylik, chunki yig'ini qaytarib yuborish kerak, to'g'rimi? Mana 6 ni qaytarib berdi, to'g'rimi? Endi bitta bu yerdan nam degan bitta array ochaman. 1 2 3. To'g'rimi? Endi nam array bo'lgani uchun buni sum degan metodi ko'rinadi, qarang.
qo'yasan. Chunki biz to'tdan chiqasan degan aniq. Namda, masalan, array bo'lgani uchun sum degan metodi bizga ko'rinadi buni. Sum degan metod yaratib qo'ydik biz o'zi. Ko'ryapsan? Mana. Sum. Aha. Endi qarang. Shunchaki mana buni o'chiraman. Sum degan metod yaratamiz. Return sum degan metod yaratildi degan natija qaytarsin. Endi console.log deyman. Namni.sum degan metodini chaqirib qo'yamiz. Qarang natija nima qaytaradi. Namda biz o'zimiz sum degan metod yaratdik, returnda sum degan metod yaratildi degan yozuv bizga chiqyapti. Ko'ryapsiz, o'zimizda shunaqa metodimiz yaratsak bo'ladi. Shunday. Prototip sum degan qilish to'g'rimi? Qanaqa qilish? Ya'ni bu prototip JavaScript o'zining metodlari bo'ladigan bo'lsa, biz uni ichiga metod qo'yishimiz. Yo'q, sizning metodingiz hech kim ishlatmaydi, faqat o'zingiz shunaqa ishlatsangiz bo'ladi. Aslida bu siz hozir yozayotgan kodingiz umuman globalda ko'rinmaydi, faqat o'zingiz prototip sum degan metod o'zingiz yaratdingiz, buni o'zingiz ishlatasiz ko'ring. Endi qanaqa metodlar yaratiladi desangiz, qolgan metodlar ham xuddi shu ko'rinishda yaratilgan, lekin buni hozir bizga yozayotganimiz uchun faqat men ishlata olaman, siz ishlata olmaysiz, chunki sizga ko'rinmaydi-ku narsa. Ay kod deb topsa bo'ladi-ku. Nima deysiz? Kod yozgandan keyin topsa bo'ladi-ku. Hozir browserga kirib, browserda array ochib sum degan metod yarata olmaysiz baribir. Ya, yaratasiz, faqat o'zingizga ko'rinadi u narsa. İşte bu bitta brekdagi 3 kishi ishlatganingiz ko'rinadi-ku, bir-biriga ko'rinadi. Ha, unda bemalol prototip orqali birorta o'zingiz yangi metod yaratib ketsangiz bo'laveradi. Ha, bu. Prototipni tushunar bo'ldingiz yo'q sen? Ha, tushunarli. Ya'ni u global o'ta obyekt, o'sha ichida turgan barcha funksiya, shu metodlarni biz ishlatsak bo'lardi. Endi qarang. Masalan, sizga topshiriq bo'ladi. Aha. Masalan, arrayda let namus barobar 1 2 3 namus ochilgan ekan. Yuqorida namus ko'rdingiz-ku? Aha. Masalan, let new namus deb masalan namus nuqta map qilaman. Item keladi bu yerdan. Endi item ko'paytiramiz 2 desam, menga yangi array qaytarib beradi. Namusni chaqirsam, namus deydi, new namus deb. Natijani ko'rsam, menga har bir element 2 ga ko'paytirilgan array qaytarib beradi. Ko'ryapsan? Endi siz prototip orqali xuddi shu funksiyani yozishingiz kerak, map degan. Ya'ni bu yerda nima bo'ladi? Siz map bo'lsa, o'zingizda mapper degan masalan array prototip mapper degan funksiyangizni yozishingiz kerak, mapga o'xshagan bo'ladi. Ya'ni men o'sha funksiyani sizning funksiyangiz chaqirganimda xuddi shunday yozganimda mana shu natijani qaytarib berish kerak. Tushundingizmi? Faqat sizniki mapper bo'ladi funksiya. Ya'ni mapni customni yasab berishingiz kerak menga. Map deb yozsangiz bo'ladi, reduce deb yozsangiz bo'ladi, filter deb yozsangiz bo'ladi, prototip orqali. Faqat reducer bilasa qo'shib beradi-ku. Reduce. Filter bor.
Ama erede başka metodlarını customer'ın yasak koruyun bir. Tapsırılı gelse bulalım. Kötü array prototip fakat namını başka çıra kılarsa bu. Aynı buna kalmaz. Bunun bu funksiyonu var ki uzun. Mesela namını filtre bulsa, sen başka çıra uzgatırı bir otuz bulalım. Bu nasıl? Lekin array'de ilk dörtte metodunu prototip orkalı uzun yasak koruyun. Custom. Kastım kurmuşlar. Evet, öyle bak. Coding.js'ten sorular yok ha? Yok, Coding.js'ten sorular şey, cevaplarına kadar dağıtmak size, bir yüze. Ha, o yüzden karasız, ama sen içimden çıkart koyuyor musun? Ha, ülken sefer, Coding.js, hata onu düşündüyüz mü? Hayır, hata mı? İfle bir taşıgını gel. Kup pro. Şunu mu lan? Ha, hata geldi ki onun. Şuna koza bir tane koçu alış gerek. Ha? İşte uzgar satı alış gereken de. Ha, şu. Şimdi ben de o kompüter yok idi. Şunya video dersen görün dedim de. İşte uzgar satı koçu alıp şey. Şunya biriktirilerdi. Ha. Şu agar nimaga tushunmasangiz, o'shani ko'rsangiz bo'ladi o'zi. Hammasini yechimini ko'rsatib o'tganman. Xo'p, qarang, bo'lmasa uyga asbob ishlardi, kastomlisini yasab ko'ring. Reduce bor, filter bor. Yana qanaqa metodlar bor edi-ki? Map bor. Map'da aytdim, map'da yasaysiz o'zi. Men xuddi shunaqa ishlatib olishim kerak edi-da, array'da chaqirib Mapper'de çakırganımda kut dışından tecanı alışım gerek. Map var yani kanaka saman var ya da index of chi Pogla siz onu yaratın. Ama hama polizden kese hamasını custom'ni yaratıp görün. Fakat index of bu nom var fakat nomlarını sal uzgatırıp. Şuna kak siz buladı. Ben buldum. Ha, şu bulan tüketseyken buladı. Aslında maşla pratik yapıp kursayız zor buladı. Uzun kendi işlerini için olaz. Hop, bu mesela abikladı kur. Ha, abikladı kur pilasız. Kim? Ha, prototip. Prototip planı. Yani coding.js'ten warm up bir warm up bir tugadi. Aha, warm up bitdi. Ha, x'dan 15 ta misol ko'rsangiz bo'ladi o'zi. 15 yoki 20 ta. Aha. Asosan shu mavzular. Lekin mana bu narsalar aniq qilinish kerak. Ha, bo'ldi shu. Ha, asosan shunga qarating agar reduce filter map sum index of the custom ni prototip orqali metod yaratishingiz kerak. Agar birinchi o'rinda birinchisini qing bo'lmasa vaqt ulgurmasangiz hammasi ulgursangiz hammasini qing bo'lmasa asosiysizlarni qing mana bu narsa prototip orqali. Xo'p. Savol yo'qmi bo'lmasa sizda? Yo'q, savol yo'q. Xo'p, xo'p. Mayli bo'pti, charchamang bo'lmasa. Xo'p, mayli. Rahmat. Xo'p, mayli.